Bir ish qilamiz. Sen ham, men ham bir qator bir qatordan aytamiz. Bo'ladimi? Rozimisan? Shunda Roziman, vaqt ham mayli. tejaladi. Mayli. Kelishdik. Ilmga chanqoqman. Darsdan qochoqman. Erta tongdan maktab tomon shoshaman. Bilmadim, ne uchun darslardan qochaman. Sinfga kirib, daftar kitobimni ochaman. Men esa zahrimni sinfdoshga sochaman. Buyuk inson, ustoz beradi bizga dars. Shu buyuk inson meni qiladi qarz. O'qiyman, izlanaman, o'qiyman a'loga. Yozsam ham, ko'chirsam qolaman baloga. O'qidim, izlandim, o'rgandim ko'pni. Maktab oynasini sindirdim tepib to'pni. Meni ustozlar hammasi yaxshi ko'radi. Qonun bor, bo'lmasa yomon uradi. Ustozlar, sizlarga cheksiz hurmatim. Qarshingizda Odilbek qiladi ta'zim.